Yangi yil arafasida vatanimiz tinchligi va osoyishtaligi yo'lida xizmat qilayotgan bir guruh yurtdoshlarimiz zamonaviy xonadon sohiblariga aylandilar. Davlatimiz rahbarining joriy yil 30-martagi O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligining harbiy xizmatchilari uchun uy-joy qurish dasturi to'g'risidagi qarori harbiy sohada mehnat qilayotgan ko'plab xodimlar turmush tarziga ham yangicha mazmun olib kira oldi. Biz uchun oila muhim, shunday xalqmiz. Zero xonadondagi farovonlik ishdagi unum deganidir. Farzandlar kamoli va obod turmush mezonlari vatan xizmatiga bel bog'lagan harbiyning ko'ngliga xotirjamlik, ezgu maqsadlarga qanot bag'ishlaydi. Bugungi talab ham shunga qaratilgan. Ya'ni aholini uy-joy bilan ta'minlash masalasi bu yil davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. O'tgan 25 yil davomida respublika miqyosida harbiy xizmatchilar uchun 50 ta uy bunyod etilgan bo'lsa, joriy yilning o'zida prezidentimizning 30-martdagi O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligining harbiy xizmatchilari uchun uy-joy qurish dasturi to'g'risidagi qarori ijrosi doirasida 56 ta zamonaviy uy-joylar qurildi. Ana shunday shinam xonadonlar Buxoro viloyatida yurt osoyishtaligi yo'lida xizmat qilayotgan vatan himoyachilariga ham nasib etdi. Zamonaviy loyiha asosida barpo etilgan 18 ta 3 xonali va yana shuncha 2 xonali kvartiralar armiyamiz saflarida xizmat qilayotgan harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolariga bayramona tuhfa bo'ldi. Xizmatdoshlarim, do'stlarim qatorida menga ham 3 xonali uyning kalitlari topshirilmoqda. Davlatimiz tomonidan biz harbiylarga yaratilayotgan qulayliklardan minnatdormiz. Yurtimdan, o'z xalqiga g'amxo'r prezidentimizdan, sharafli kasbimdan faxrlanaman. Menga bildirilgan ishonchni oqlab, bundan keyin ham yurtimiz tinchligi uchun xizmat qilaman. Navoiy viloyatida ham harbiy qismlarda xizmat qilayotgan xodimlarning turmush sharoitlarini yanada yaxshilash, ularning oilasi uchun qulaylik yaratish maqsadida ishchilar qo'rg'onidagi Bunyodkor mahallasida 2 ta 3 qavatli turar joy binosi qurib foydalanishga topshirildi. Har biri 18 xonadondan iborat bo'lgan uylarga 36 oila ko'chib keldi. Qariyb 2,5 milliard so'mdan ortiq mablag' evaziga barpo etilgan turar joylarning dastlabki 25% to'lovi Mudofaa vazirligi tomonidan qoplandi. Qolgan qismi 10 yil muddatga imtiyozli ipoteka krediti asosida berildi. Xuddi shunday barcha qulayliklarga ega bo'lgan shinam va zamonaviy 48 xonadonli xizmat uylari kelgusi yil boshida vatan himoyachilari kuni arafasida foydalanishga topshirilishi rejalashtirilgan. Harbiy xizmatchi Obid Umarovning xonadonida ham bugun xursandchilik. Boisi harbiy o'z oilasi bilan 3 xonali uyga ega bo'ldi. Shu kunlargacha ijarada turib, ozroq oilamdan xavotir bo'lardim. Hozir meni uy bilan ta'minlab berganligi uchun bemalol xizmatimni o'tab kelaman hamisha. Bolalarimni, farzandlarimni shu uylarda tarbiyalab, davlatimiz uchun munosib farzand qilib yetishtirishga, tayyorlashga va'da beraman. Qahramonimizning bu qadar g'urur bilan gapirishi bejizga emas, oila qo'rg'onining mustahkamligi. Farzandlar ko'zidagi sevinch unga kuch berayotgan bo'lsa, qadr-qimmatini ulug'lagan harbiy xizmatchiga katta ishonch bildirayotgan vatan, shu yurt oldidagi mas'ullik hissi uning o'z burchiga sadoqatini oshirib, quvonchiga yana quvonch qo'shmoqda. Bugun bunday xursandchilik tuyg'ulari respublikamizning har bir go'shasi, har bir nuqtasiga yoyildi. Ishonchim komilki, ushbu turar joylarning topshirilishi harbiy xizmatchi ularni yanada ruhlantirib, ularni o'z xizmat burchlariga yanada yuksak mas'uliyat bilan yondashga, vatanimizning muqaddas sarhadlarini ishonchli himoyalashga, mana shu faizli xonadonlarda jamiyatimizning kelajagi bo'lmuş yosh farzandlarimiz komil inson qilib tarbiyalashda hamda davlatimizning gullab yashnashida o'zlarining munosib hissasini qo'shishadi. Yangi yilni yangi uylarda yaxshi niyatlar bilan nishonlash baxti sarhadlarimiz daxlsizligini ta'minlashga hissa qo'shayotgan 1224 nafar harbiy xizmatchilarga farovon turmush baxtini in'om etdi. Kirib kelayotgan 2018 yilda esa yana 100 ta xizmat uylari qurilishi rejalashtirilmoqda. Bu esa yana 3000 ga yaqin harbiylar yangi uylarga ega bo'ladi deganidir.